Assalomu alaykum, ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Nigeriyalik ayol erining ikkinchi xotinga uylanish marosimini yo'qqa chiqardi. Nigeriyaning Imo shtatida erkak birinchi xotindan bekitiqcha ikkinchisiga uylanayotganda kutilmaganda xotini paydo bo'ldi. Aslida shu ikkinchi xotinga uylanishga ahd qilgandanoq muammolar ko'ndalang bo'lavera boshlagandi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Birinchi cherkovga borishdi. Ruhoniy uning xotini borligini bildi-yu, bu muammodan narroq bo'lishni istadi. Ya'ni nikoh o'qishdan bosh tortdi. Erkak ikkinchi cherkovga bordi. Har qalay bu yerdagi ruhoniylar rozi bo'lishgandi. Endigina nikoh marosimi boshlanganda erkakning birinchi xotini qo'lida palma moyi to'la idish bilan kirib keldi va hey yo'q, bey yo'q moyni kelinning ustiga sepdi. Nikoh ko'ylagi rasvo bo'ldi. Shunday qilib to'y buzildi. Ko'p xotinlilikka Nigeriyaning 12 shtatdagina rasman ruxsat berilgan, ammo Imo shtati ular qatoriga kirmaydi. Demak, erkak bir xotin bilan yashashga majbur. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.